Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Mahar olish haqqi. Dinimizda ayollarni turmushga uzatishdan avval ulardan ruxsat so'raladi yoki maslahatlashadi. Mana shu mahar deyam berishimiz kerak. Azizlar, bugungi kunda endi yoshlarimizdan juda xursand bo'lyapmiz. Mana shu mahar deyam tushunib borishyapti. Orada nikohdagi mahrga panja ostidan qarashlik, buni hukm ekanligini bilmasdan qolgan holatimiz bor. Bu yerda o'tirgan erkaklar ayollarimiz bilan o'sha nikohda kelishilgan mahrni to'lab qo'yishimiz kerak bu dunyoda. Ado qilishimiz kerak. Bo'lmasa u dunyoda bizni savobimizdan oladi. Bu bizni gardanimizda. Zero nikohda mahr masalasi gapirilmagan bo'lsa-da, nikoh durust bo'laveradi. Ammo mahr baribir erkakning zimmasida qoladi. Shu o'rinda men katta yoshdagi otaxonlardan iltimos qilardimki, biz otalar juda qimmatlimizda. Hali otalik vazifamizni haddidan oshirib hatto bajaramiz. Bolamizni o'qitamiz, voyaga yetkizamiz, kiyintiramiz, to'yini qilib beramiz, hamma yog'ini qilib beramiz. Hattoki ayoliga beradigan mahrni ham qo'liga ushatib qo'yamiz. Men bolam mahr, mana ber deb. Shu mahrni hech bo'lmasa kuyov to'ra o'zi topishsin. Shuni joriy qilish kerak. O'zing top bolam. Mahrni o'zi bersin, harakat qilsin. Chunki bu uning burchida. Harakat qilsin, nima qilib bo'lsa ham qilsin. Bu kimdir berib qo'yiladigan narsa emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga Hazrati Ali karramalloh vajhahu qizlari Fatima onamizni so'rab kelganlar. Rozi bo'lganlardan keyin mahrga beradigan nimangiz bor deganda hech narsasi yo'q edi. Mahr shu darajada ahamiyatli ediki payg'ambarimiz alayhisolam bo'pti mahr bermay qo'yavering demadilar. Aytdilarki falon bir jangda sizga berilgan savotingiz bor edi-ku jangga kiyadigan qani o'shi dedi. Uyda turibdi olib keling dedilar. Mana shu hikoya azizlar, juda ko'pchiligimizga mana bugun ham kerak bo'ladigan hikoya. Katta hikmat bor. Qarang, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qizlarini beryapti, o'zini jiyanlari hamma narsasini qilib berishlikka qodir. Yoki bitta sahobaga bir og'iz aytishi bilan Abdurrahmon ibn Afga o'xshagan milliarder sahobalar Hazrat Ali va Fatima onamizning uyini tillodan qilib beradilar. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam erkakni kuyovning g'ururini saqladilar. Aytdilarki, uyingizda o'sha narsa bormi, savod olib keling dedilar. Haligini olib kelib turib, kim ochdi savdosini qildilar. Aytdilarki, Aliyni mana bu kiyimini kim qanchaga sotib oladi, mana bu savodni dedilar. Biri u dedi, biri bu dedi, eng qimmat narxga Hazrati Usmon radhiyallohu anhu sotib oldilar. Haligi sotib olinganda olib, mablag'ini payg'ambarimiz alayhisolam bir nechta qismga bo'lib, mana bunga qizimga mahr berasan. Mana bunga to'y o'tkazasan, mana bunga atir upa u bu narsalar sarpolar olasan deb bo'lib berdilar. Lekin shuni boshqasi orqali qilsa ham bo'lardi. Endi Hazrat Ali jufta halolini oldida go'yoki o'zini kiyib yurgan narsasini sotib to'yini o'tkizdi, hamma yog'ini o'tkizdi. Kuyovning g'ururi bu yerda muhim. Ba'zida shunaqalarni ko'rib qolyapmiz. Ularga men hammalarga rahmat aytaman. Bu qimmat uchun mana hozir kambag'allarni uylab qo'yishyapti. Ha, o'zlari qiynalib turganlarni to'yini o'tkazib beryapti. Bu juda ham katta narsa. Mani bitta to'yga taklif qilishdi. Kelib aytdiki, juda o'ta kambag'al faqir oila ekan, shuni biz yonimizdan dedi, to'yini qilib shu kelinni olib beryapmiz. Hamma narsasini biz o'tkazyapmiz dedi. Keyin o'sha to'yga meni ham taklif qildi. Men bordim amr ma'ruf qilganim. Kuyov bola ham o'tiribdi, boshqa bo'ldi, katta bir shodiyona qilishdi. Haligi odamlar o'zlari kutib olib, odamlarni olib kirib o'tkazib, boshqa qilyapti-da. Men kuyovning ko'zida xursandchilik ko'rmadim. Hech bir kuyovlarga xos kelinni oldi o'tirganda kuyov bolada qandaydir mayuslik, xijolatchilikni ko'rib turdim. Men keyin bu yoqqa chiqib, hamma yo'q bo'lgandan keyin o'shini tashkilotchisiga aytdimki, hozir sizlar buni shu to'ylarini sizlar o'tkazib berayotganingizda hamma bildimi? Ha, hamma bildi. Ha, uni orasida duo ham olishdi. Falonchining haqqiga duo qilaylik, shu to'yda o'tkazib berdi deb mendan duo ham oldi.
Ma aytdim ki, şunu o'rniga dünyada en katta narsa erkakning g'ururi edi. Shunga ketadigan sarf xarajatni qorong'ida hech kimga bildirmasdan kuyovni qo'liga berib ketmabsizlar-da. Kuyov bola kelinni oldida ham g'ururli turardi. Payg'ambarimiz alayhissalom qilgan ishni qilgan bo'lardingiz. Hazrati Aliga bersa bo'lardi-ku. Lekin nima uchun shunday qildi? G'ururdi. Lekin hozir hatto u qolib televizorga chiqaramiz, internetga chiqaramiz. U bechora erkakni shunchalik qilgandan ko'ra bildirmasdan qilganda edi. Payg'ambarimiz alayhissalom ishini qilgan bo'lardi. Lekin buni bu yog'iga shunaqa qiladigan bo'lsak, shu rasulimizning ko'rsatmasiga binoan qilsak edi, yigitning g'ururini saqlagan bo'lardik. Mana bu senga bolam, hech kim bilmaydi. Alloh uchun qilyapman buni. Faqat Alloh biladi, men bilaman deyiladigan erkak bo'lsa, shunaqa qimmatli boy bo'lsa edi. O'sha odam shu xolis qilgan ishini bir kuni o'rtaga qo'yib duo qilsa, duosi qabul bo'lar edi. Mana bu jahon tomoniga e'tibor berish kerak, chunki payg'ambarimiz alayhisalom Hazrati Ali edi, shu joyda shunaqa qildilar. Qarangki, mahrni ham o'shindan ajratdi. Mahr olmasa bo'lardi, lekin mahr kerak ekan. Mahrni ham oldilar Fatima onamizga. Hazrati Usmonni qimmatlarini ham qarang, haligini palon pulga sotib oldimi? Hazreti Ali'nin gururlarını yerge urmadı mı, şanlarını kotardı mı, hem yok bu gendenken köçede Hazreti Ali'nin uçuraştırıp alıp, mübarek olsun, tabriklettir, hali sovutlarını verip, birader maşını siz alın, çünkü bu menden göre sizge kuprak gereken, şu menden sizge toyanı hadiye olsun deyip, deligi libasını kaytarıp verin. Bana bu ya Müslüman'da kımmetliydi. Biz hem şuna kabul işimiz gerek. Biz hem şuna kabul işimiz gerek azizler. Çünkü mahırlarını birişlik diye mi itibarlı böyleylik? Bir-birlarimizni to'y tomoshalarimizni ham e'tiborli bo'laylik. Ayollarning haqqini, huquqini himoya qilishimiz kerak har qanday holatda. Erkaklarimizga himmat bersin, ayollarga bo'lgan muhabbati, sadoqatini ziyoda qilsin. Allohumma solli ala sayidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar.